Tobi O'rgimchak odam uyga yo'li yo'q filmida o'rgimchak odamni yangi avlod vakillari bilan birga paydo bo'lishi haqida mish-mishlar tarqalmoqda. Shu bilan birga aktyor chiroyli uylarni sotib olishni va ko'chmas mulkka sarmoya kiritishni yoqtiradi. 2019-yilda u taxminan 328 kvadrat metrlik bahosi $7 million villani sotib olgan. Do'sti DiKaprio va boy tanishlarini yig'ib turli musobaqalar o'tkazgan. Ma'lumotlarga ko'ra, bunday musobaqalar davomida Tobi $30 million dan ko'proq pul ishlagan. 2011-yilda Maguire noqonuniy yer osti kazinolari faoliyati uchun FBI e'tiboriga tushadi. Tobi Maguire, amerikalik aktyor va prodyuser, biz bilgan o'rgimchak odam. Aynan shu roli uni eng ko'p maosh oladigan aktyorlardan biriga aylantirdi. So'nggi yillarda u ekranlarda g'oyib bo'ldi, ammo baribir tomoshabinlar uchun bu aktyorning hayoti qiziq nazarimda. Sababi u yoshligimizdan biz sevib tomosha qiladigan o'rgimchak odam filmi qahramoni. Tobi Maguire o'rgimchak odamning eski avlodi qanday yashaydi va unga nima bo'lgan, nima uchun u ekranlarda ko'rinmay qoldi? Tobi Vincent Maguire bu aktyorning to'liq ismi. 1975-yil 27-iyunda Kaliforniya shtatining Santa Monika shahrida tug'ilgan. Uning ota-onasi 18 yoshli Andy Brown va 20 yoshli Vincent Maguire. Ular farzandi tug'ilgandan keyin turmush qurishgan, ammo 2 yildan so'ng ajrashishgan. Maguirening otasi quruvchi va oshpaz bo'lib ishlagan. Tobining otasi 1993-yilda bankni talon-taroj qilayotganida qamoqqa tushgan. Shunday mashhur insonni otasi jinoyatchi bo'lganiga ishonish qiyin albatta, ammo bu hayot. Ajrashganidan so'ng Wendy o'g'lini kichik maosh bilan tarbiyalaydi va Tobi oila a'zolarinikida galma-galdan yashay boshlaydi. Shuning uchun uning yoshligida do'stlari yo'q bo'lgan. Tobining o'zi aytganidek, uning bolaligi qiyinchilik va ruhiy tushkunliklarga to'la o'tgan. U bolaligidanoq o'z-o'ziga g'amxo'rlik qilishni va mustaqil yashashni o'rgangan. Bolaligida Maguire ovqat pishirishni yaxshi ko'rardi va mamlakatning eng yaxshi restoranida bosh oshpaz bo'lishni orzu qilardi. Bu haqida uning o'zi intervyularidan birida aytib o'tgan. O'rta maktabni tugatgandan so'ng u iqtisodiyot kursiga yozilmoqchi bo'ladi, ammo onasi bolaga pul to'lashni taklif qiladi va teatr to'garagiga yozilishini tavsiya qiladi. Bizning bo'lajak yulduz esa bunga rozi bo'ladi. 13 yoshida Tobi maktabni tashlab reklama roliklarida rol o'ynay boshlaydi. Dastlab u McDonald's reklama roliklarida, shuningdek Atari video to'plamlarida rol o'ynay boshlaydi. Keyin u teleseriallarda va filmlarda epizodik rollarni o'ynashga muvaffaq bo'ladi. 17 yoshida u Buyuk Scott komediya teleserialida bosh rolni egallashga muvaffaq bo'ladi va shu roli uni hayotini o'zgartirib yuboradi. U serialda yana bir intiluvchan yosh aktyor Leonardo DiCaprio bilan tanishadi. O'sha vaqtlarda u ham endigina ijodini boshlayotgan yosh umidli aktyor edi. O'rgimchak odam u bilan yaqindan do'stlashadi. 90-yillarda u Leonardo bilan ancha qarinlashib qoladi va uning sevimli do'stlari qatoriga kiradi. 1993-yilda Tobi Maguire bu bolaning hayoti badiiy filmida DiCaprio bilan birga rol o'ynaydi. Dastlab Tobi bosh rol uchun ariza beradi, ammo rejissyor bosh rolga DiCaprioni loyiq deb topadi. 1995-yilda Tobi Maguire Do'kon, Empire filmlarida ham rol o'ynaydi. Ammo alkogol va psixotrop moddalari bilan bog'liq muammolar tufayli u suratga olishni davom ettira olmaydi. Maguire 2000-yilda umumiy ta'lim imtihonini topshiradi va o'rta ta'lim diplomiga teng keladigan diplom oladi. Faoliyatidagi eng katta yutuq 2002-yilda o'rgimchak odam rolini o'ynagandan keyin yuz bergan desak, yanglishmagan bo'lamiz. Aktyor filmdan keyingi intervyusida hech qachon komikslarni o'qimaganligini tan oladi. U filmda o'ynashga ssenariyni yoqtirgani uchungina rozi bo'lgan. Rolga tayyorgarlik ko'rish uchun Tobi mushaklarini kuchaytirishi kerak edi. 5 oy davomida u maxsus parhezda yuradi va toqqa chiqish, jang san'atlari va yoga bo'yicha o'quv kurslarini tamomlaydi. O'rgimchak odam tasvirini yetkazish uchun Maguire tadqiqot institutida hasharotlarni o'rganib ham chiqqan ekan.
$139 million loyiha o'sha paytda juda katta budjet edi. Film o'z uyida Gollivudda birinchi dam olish kunining o'zida $114 million jamg'aradi. Film Guinnessning rekordlar kitobiga eng katta daromad keltirgan kartina bo'lib kiradi. Bir kunlik prokat butun jahon bo'yicha $8 million dan oshib ketadi. Maguire esa bir kechada yulduzga aylanib $4 million gonorar oladi. Film uchun o'rgimchak odamning bir nechta kostyumlari yaratilgan. Ularning har biri qiymati $10 ming turadi. Ularning 4tasi film suratga olish paytida o'g'irlangan. Bunday kostyumda rol ijro etish aktyor uchun alohida sinov bo'lgan. Tobi tom ma'noda kostyumga tikilgandek bo'lgan. Undan yordamsiz chiqib ketishning iloji bo'lmagan. Shuning uchun hatto hojatxonaga borish ham muammo bo'lgan. Parker Mary Jane'ning oshxonada patnisini ushlab qoladigan mashhur sahna kompyuterning maxsus effektlarisiz juda ko'p dubllar yordamida suratga olingan. Oxiri patnisni Tobining barmoqlariga yopishtirib qo'yishgan. 2000-yillarning boshlarida yosh aktyorning shaxsiy hayoti haqida ko'plab mish-mishlar tarqaldi. Masalan, Kirsten Dunst bilan. Ammo intervyulardan birida ular faqat do'stona munosabatda ekanliklarini ta'kidlashgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Tobi Demi Moore bilan 2002-yilda qisqa munosabatda bo'lgan. 2003-yilda Tobi Maguire Sevimli favorit dramasida bosh rolni ijro etadi. Shundan so'ng aktyorning to'lovlari sezilarli darajada oshadi. Daromad allaqachon 12,5 millionni tashkil etadi. Rolga tayyorlanish jarayonida Maguire 9 kilogrammga ozishga majbur bo'ladi. Shu yillardan keyin uni Universal kinostudiyalari rahbarining qizi Jennifer Meyer bilan o'rtasida romantik munosabatlar boshlanadi va tez orada juftlik turmush qurib birgalikda yashay boshlaydilar. O'rgimchak odam filmining ikkinchi qismini suratga olishga tayyorgarlik boshlanganida Tobi belidan jarohat oladi. Shundan so'ng Tobi film uchun rejalashtirilgan murakkab kaskadyorlik ishini bajarishdan bosh tortadi. Aktyorning agenti film uchun gonorar sifatida $25 million yoki kassaning 10% talab qiladi. Keyin studiya Peter Parkerning roliga boshqa nomzodlarni ko'rib chiqayotgani haqida mish-mishlar tarqaladi. Shundan so'ng Maguire ommaviy ravishda studiyadan kechirim so'raydi va agentni ishdan bo'shatadi. Natijada mojaro tinchib, o'rgimchak odam o'z roliga qaytadi. Aynan jarohatlardan qo'rqqan aktyor tomdan sakrash sahnasida orqasidan jiddiy jarohat oladi. Biroq to'lov $17,5 millionga ko'tariladi. Maguire bolaligidan vegetarian bo'lgan. Shuning uchun filmdagi hot-dog yeyish sahnasida haqiqiy go'sht tofu pishlog'iga almashtirilgan. Chunki bizni o'rgimchak odam hech qachon go'sht yemaydi. 2004-yilda chiqarilgan O'rgimchak odam 2 dunyo bo'ylab $784 million ishlab oladi. Shu rolidan so'ng Maguire Saturn nomidagi ikkinchi haykalchani eng yaxshi aktyor sifatida qo'lga kiritadi. Xuddi shu yili aktyor professional poker o'yinchisining himoyachisiga aylanadi. O'rgimchak odam poker o'yinlariga ishqiboz ekanligini ko'pchilik bilmasa kerak. Tobi Maguire professional poker turnirlarida ishtirok etishni boshlaydi. Shuningdek, Tobi prodyuser Houston Curtis bilan birga uy sharoitida poker musobaqalarini tashkil etadi. Tobi poker o'yinlariga do'sti DiCaprio va boy tanishlarini yig'ib turli musobaqalar o'tkazgan. Ma'lumotlarga ko'ra, bunday musobaqalar davomida Tobi $30 million dan ko'proq pul ishlagan. 2006-yilda Maguire George Clooneyning Yaxshi nemis thrillerida amerikalik askar va haydovchi rolini o'ynaydi. 2007-yilda O'rgimchak odam 3 filmining premyerasi bo'lib o'tadi. Film butun jahon bo'yicha $258 million budjet yig'ib, shu bilan yana tarixdagi eng qimmat filmlardan biriga aylanadi. Tanqidchilar ham filmni iliq kutib olishadi. Asosiy aktyorning gonorari bu safar $15 million deb baholanadi. Qizig'i shundaki, 3-kartinada Sandman personajining ko'rinishi bo'lgan. Bu Tobi Maguirening shaxsiy xohishi bilan tasdiqlangan. O'rgimchak odamning mushti qum orqali o'tadigan sahnani suratga olish vaqtida Tobi Maguirening o'rnini noyob dublyor egallaydi. Bu dunyodagi yagona bir qo'llik chempion, butun jahon boks chempioni Buster Hamby. O'sha sahnada u tirsagiga amputatsiya qilingan qo'li bilan zarba beradi va keyin Sandmanning narigi tomoniga kompyuter grafikasi yordamida musht qo'yilgan bo'ladi. 2009-yilda Maguire Birodarlar filmida rol o'ynaydi. Film ikki aka-uka haqida. Shu roli uchun Tobi Oltin Globusga nomzod bo'ladi.
2011-yilda Maguire noqonuniy yer osti kazinolari faoliyati uchun FBR e'tiboriga tushadi. Noqonuniy poker musobaqalaridan birida u $300,000 yutib olgani haqida mish-mishlar tarqaladi. 2011-yilda aktyorning filmografiyasi tafsilotlar komediyasi bilan yana to'ldiriladi. 2012-yilda Maguire o'zining Material Pictures prodyuserlik kompaniyasiga asos soladi. 2013-yilda Buyuk Gatsby romanining ekran versiyasi chiqadi. Unda Maguire Leonardo DiCaprio o'ynagan hikoyachi qahramonning do'sti rolini o'ynaydi. 2016-yil oxirida Tobi va Jennifer ajralishlarini e'lon qilishadi. Shundan keyin Tobini 17 yoshlik model Sofia Richie va aktrisa Demi Moorening yonida ko'p ko'rishgan. Mish-mishlarga ko'ra Tobi Demi Moore bilan ishqiy munosabatda, lekin buni ommaga hali e'lon qilishmagan. 2017-yil mart oyida dunyo bo'ylab Boss Baby komediya animatsion filmi chiqadi. Tobi Maguire ushbu animatsion filmni dublyajida ishtirok etadi. 2018-yil mart oyida Tobi Maguire va model Tatiana Didmaning ishqiy munosabatlari haqida gazetalarda yozishni boshlashadi. Tobi O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmida O'rgimchak odamni yangi avlod vakillari bilan birga paydo bo'lishi haqida mish-mishlar tarqalmoqda. O'rgimchak odam rolida Andrew Garfield o'ynagan edi. Xabaringiz bor, shu vaqtgacha bu rolda 3 ta aktyor ishtirok etgan. Peter Parker rolining 3 ta ijrochisi ham bir filmda paydo bo'ladi, ammo bu hali tasdiqlanmagan. Biroq Marvel kompaniyasi hali rasmiy bayonot bergani yo'q. Shu sababli buni yolg'on deb ham ayta olmaymiz. Mish-mishlarga ko'ra, aktyor bu roli uchun $15 million muzokara olib borgan va uni yana oshirishni so'ramoqda. Aktyorning kapitali $75 million ga baholangan. Tobi reklamalarda kamdan-kam uchraydi. Uni reklamaga ko'ndirish oson emas. Shuning uchun aktyorning asosiy daromadi filmlardan va o'zining prodyuserlik kompaniyasidan. Shu bilan birga aktyor chiroyli uylarni sotib olishni va ko'chmas mulkka sarmoya kiritishni yoqtiradi. 2019-yilda u taxminan 328 kvadrat metrlik bahosi $7 million villani sotib olgan. Bu Los-Anjelesning Brentwood hududida joylashgan. Uyda 4 ta yotoqxona, 5 ta hammom, kamilli yashash xonasi, ovqatlanadigan keng maydon, oshxona, panoramali derazalar, oynali eshiklar butun maydonni egallagan. Interyer yorqin aksessuarlar bilan bezatilgan va zamonaviy dizaynerlik mebellari bilan to'ldirilgan. Tashqarida yashil bog'li peyzaj, suzish havzasi va katta plyaj mavjud. O'rgimchak odam mashinalarga ham befarq emas. Uni avtoparkda Tesla Model S, Audi, Cadillac Escalade, Mercedes S-Class hamda Subaru Outback mashinalarida ko'p uchratishgan. Tobi Maguire pullarini faqat villa yoki qimmatbaho mashinalar sotib olishga sarflamaydi. U juda ko'p xayriya ishlarini amalga oshiradi. Aktyorning nomi ilmiy dunyoda ham tanilgan. 2015-yilda kashf etilgan o'rgimchakning yangi turi Pilista Maguire uning nomi bilan atalgan. Biz uchun Tobi Maguire o'rgimchak odamning eng yaxshisi bo'lib qoladi. Hozirgacha o'rgimchak odam rolida o'ynagan aktyorlarni biz doim u bilan solishtiramiz. Sababi u biz uchun doimo yagona. Shunday emasmi? Nazarimda shu vaqtgacha o'rgimchak odam rolini o'ynagan aktyorlar Tobi Maguire'chalik bizni muhabbatimizni qozona olmagan. Aktyorning keyingi ijodiga omad tilab qolamiz va undan yana betakror rollarni kutamiz. O'rgimchak odam filmini rejalashtirilayotgan navbatdagi qismlari haqida so'nggi yangiliklarni va boshqa qiziqarli ma'lumotlarni bizning kanaldan topishingiz mumkin. Buning uchun kanalga obuna bo'ling, like bosing, kommentlarda fikringizni qoldiring va bizni qo'llab-quvvatlang. E'tiboringiz uchun rahmat.